assalomu alaykum azizlar va videolarni har doim ko'rib borayotgan aziz obunachilar sizlar bilan birgalikda bugun ruski chat o'yinini o'ynaymiz qani boshladik do'stlar videoni oxirigacha ko'rib borishingizni so'rab qolamiz bu juda ham qiziq bo'lishi mumkin daromadlarimizni hoi qanchalik darajada o'sib borishini ko'rib borasiz qani boshladik do'stlar birinchi stavkamiz har doimgidek kichkina summalardan boshlaymiz minimum minimum yigirma mingdan boshlaymiz va pastki qismiga esa bu yerga ellik ming yozamiz ya'ni katta summani ertaroq отмен qilib yuboramiz va keyingi yigirma ming so'mimizni uzoqroq muddatga ishlab turishga harakat qilamiz va ya'ni bu uch uchimizga ahamiyat beramiz qancha yuqoriga o'sib bor borgan sari o'sha keyingi o'yinlarda уже koeffitsient kamroq bo'lishi mumkin ya'ni kutamiz biroz kutamiz koeffitsientlar kamroq işte, bo'lganda pul tikishni boshlaymiz qani kutamiz eslatib o'tamiz o'sha şey, yigirma ming ellik ming yozdim bu yerda mana stavkalar bor hali stavkani bosmadik stavkani bosgandan so'ng o'yinda ishtirok etishni boshlaysiz ko'ramiz do'stlar uchuvchimiz Uç Dösler, kumayın, bir oltmish ikki koeffitsientgacha uchib bordi va bundan keyingi hozir pul tikishni boshlaymiz stavka qilamiz mana do'stlar qani boshladik katta koeffitsiyent orzu qilmang iloji boricha 1.5 yarim koeffitsiyentlarga harakat qilavering mana boshladik mana yutdik mana do'stlar chaqqon qo'llaringizni harakatga keltirasiz e'tiborli bo'ling koeffitsientga qarang past koeffitsientdan keyin уж albatta yuqori koeffitsiyent bo'lishi kerak masalan mana past koeffitsient boyagi kamroq koeffitsient bo'ldi уже uch o'ttiz koeffitsiyentgacha yetib bordi ya'ni uch barobar pulni ko'paytirish imkoniyati mavjud edi va yana uchuvchimizni kuzatib borasiz qay tarafga o'sha uchib boradi koeffitsiyent kamroq bo'lgandan so'ng yana pul tikishingiz mumkin juda ham yuqoriga o'sib bormoqda пa моему hozir koeffitsiyent kamroq bo'lishi kerak to'rt koeffitsientdan keyin bu ham hamisha taxmin qilamiz qani mana do'stlar yana stavka turini stavkani starfga qildik ani boshladik katta koeffitsient orzu qilmang har doim eslatib o'taman iloji boricha ertaroq bosing ana do'stlar mana do'stlar e'tiboringiz uchun rahmat siz ham shunday daromad qilishingiz mumkin eslatib o'tamiz katta koeffitsiyentni orzu qilmang bir yigirma biru o'ttiz bir ellik sizga yetadi iloji boricha minusdan uzoqroq yuring va kun davomida ikki uch marta o'ynashingiz kerak har doim ham ko'p o'ynash tavsiya bermayman ikki uch marta o'ynang va chiqib keting азарga berilmang e'tiboringiz uchun rahmat